Voy! Kontrol qila qilich. Juda kuchliroq o'sasan. Ответ qil bitta bo'lsa ham. Ha, bu yog'i qiziq bo'ladi endi mana. Muhammad Yusuf ham kuchli, Muhammadjon ham kuchli. Endi Azbey bilan ishlaydi bir raund bir raund. Azbey o'tkazib yuborganingizda qarang. Qattiq udar o'tkazib yubordi zamon. Kallani ishlatib ishlanglar. Yusufda IQ'si baland etib qo'y, urushmanglar bu bilan. Aldab qo'yadi bu. Kichkina bo'lgani bilan. Yaxshi, shlemni tepib borur. 30 sekund qoldi, 1 minut xolos sizlarga. 20 sekund qoldi. Yaxshi. Yaxshi, Muhammad Yusuf. Azbek, kallani ishlating ota.